O'rta Osiyoda yagona toifadagi innovatsion diagnostika apparatini olib kelganmiz. Bu diagnostikada katta va kichik jamiki muammosi bor bo'lgan insonlar kelib tekshiruvdan o'tib turib, o'zini muammolariga, kasalliklariga davo topishligi mumkin. Aynan kimlarni tekshirishimiz mumkin bo'ladi? Hammani, misol uchun aytadigan bo'lsak, bolalarda aqliy rivojlanishida muammolar, tilini chiqmasligi, sip qo'yish, har xil toifadagi nevrologik tiklar, sudrigiga moyilliklar va shunga o'xshagan jamiki kasalliklarni diagnostika qilib, diagnozini aniqlab, shunga qarab davolab beramiz. Kattalarda nimalarni tekshirib berishimiz mumkin? Nevroz, nevrologik har qanaqa kasalliklarni, aqliy zaifliklarni ham hattoki tekshiramiz va og'ir formadagi vasvasa kasali bor, panik ataka deyiladi. Aynan shu panik atakani qatdan kelib chiqishini topib, shunga qarab davolab bera olamiz. Absolyut darajada katta va kichikni birdek tekshirib davolaydigan apparat hisoblanadi.